shu ijtimoiy tarmoqlarda keng tarqalgan edi. Farg'ona viloyatida dronlardan foydalanish, ya'ni jarimalar undirishda. Lekin bitta narsani to'g'ri qabul qilgan to'rtchilar, ushbu dronlar nafaqat jarima emas, balki xalqimizning boshiga shunaqa musibatli kunlar tushganda ham foydalaniladi. Mana hozirlar ko'rsataman, biz bilan birgalikda Farg'ona viloyati ichki ishlar xodimlari ketyapmiz. Xudo xolosa shu voqeaga boramiz, qidiruv ishlari bo'layotgan joylarga boramiz. Avvalo shu o'rinda aytib o'taman, Farg'ona viloyati hokimiga alohida minnatdorchilik bildiraman. Farg'ona viloyati davlat xavfsizlik xizmati boshlig'iga, shuningdek Farg'ona viloyati prokuroriga, alohida Farg'ona viloyati ichki ishlar boshlig'i tashqi jarayonlar Baxtiyorovichga alohida minnatdorchilik bildirib o'taman. Shunchalik biz jurnalistlar bilan, blogerlar bilan hamkorlikayotganlari uchun, muhtaram yurtboshimiz Shavkat Miromonovich siyosatini qo'llab-quvvatlagan holatda biz bilan hamkorlik qilayotgani uchun alohida minnatdorchilik bildirib o'tamiz. Do'stlar, sabab sizlar ko'rayotgan har bir videolarda ular juda ulkan hissalari bor. Har bir taklifdan foydalanyapmiz. Mana dronni aytdinglar, mana kecha va'da qilgan edim, va'daga vafo qilgan holatda mana dronni Farg'ona viloyati ichki ishlar boshqarmasi boshlig'i tashqi jarayonlar Baxtiyorovichdan iltimos qildim. Mana iltimosimizni xalqimizni sizlarning iltimosinglarni yerda qogizmagan holatda bir oz gapimizga mana olib keldi. Mana xizmat mashinalari ham, umuman xodimlar ko'ryapsizlar, mana GAI xodimlari ham, ichki ishlar xodimlari ham hech kim tinga yo'q. 170 kilometrlik masofadagi kanal bo'ylarida qidirish ishlari olib borilyapti. Hamma rayonlarda, Oltiariq, Beshariq, hamma rayonlarda olib borilyapti. Bizga hozir har bitta variant ko'rib chiqishimiz kerak. O'zi har bitta variant muhim ahamiyatga ega. Chunki har bir variantni ko'rib chiqyapmiz hozir. Chunki biz bu yerdan bitta narsani to'g'ri tushunib, baliq qidirmayapmiz, bir insonni qidiryapmiz. Allohda bir sizu menga o'xshagan bandasini qidiryapmiz. Mana butun xalq, mana ehsonlarni kecha efirda aytgandim, omiyman desam, hatto shunaqalar bo'laman, shahar aholi akalarimiz kelib ehsonlarini kimga beray, Muhammad Rasul deydi. Mana shu joyda, ya'ni asosiy nuqtamiz bor, bilasizlar, asosiy ishtab shu yerdagi shu Abdug'an akamizni yoshi katta qarindoshlariga, adashmasam akalari bo'lsa kerak, shu insonlar mahalla kuydagi mahalladagi oqsoqol, ya'ni yoshi katta insonlarga berishni iltimos qilyapman. Ular mana shu ehsonlarni tashlab ketyapti. Avvalo ehson qilayotganlar, ehsonlarni Alloh dargohida qabul qilsin. Hech kimni boshiga bunaqa kulfatlar tushmasin, shu oxirgisi bo'lsin xalqimiz boshiga tushayotgan kulfatlarda. Favqulodda vaziyatlar vazirligi xodimlariga ham alohida rahmat. Bu yerda mudofaa vazirligi xodimlari ham bor, qo'ldan kelgancha baholi qudrat yordam berishyapti. Sakalarimiz bilan keldik joyga. Mana dronimiz. Xullas, mana hozir dron sizlarga ko'rsataman. Tushyapti mana. Mana shuna qilib qidiryapmiz. Qalaqdingmi? Shu o'rinda Markaziy kanalga obuna bo'lmaganlar, zapatchasi tugmasini bosib obuna bo'lib qo'yamiz. Sizlar uchun harakatdamiz. Mana ko'ryapsizlar, qayiqda favqulodda vaziyatlar vazirligi xodimlari ular bilan birgalikda yuqoridan turib kuzatyapmiz. Agar qanaqadir bir jism aniqlanadigan bo'lsa, ularga xabar beramiz. Ratsiya orqali ular ko'rib beradi. Mana ko'rishlar mumkin, mana dron tepada uchyapti mana. Mana dronimiz. Yigirma bir mingta odam laykni gumburlatib boraylik. Mana xodimlarni ham ko'rishlar mumkin. Bular ham qidiryapti. Bular yaqin joydan ko'rishyapti. Biz mana bunaqa qilib dron orqali ko'ryapmiz. 22 mingta odam, 5 mingta layk. Yetkazib qo'yaylik, iltimos sizlarga. Boshqalar ham ko'rsin, ko'rsin boshqalar ham. Yetishib yuramiz. Mana Elparvar jamoasi, Markaziy kanali jamoasi hamda Farg'ona viloyati ichki ishlar
boshqarmasi Farg'ona viloyat yo'l harakat xavfsizligi boshqarmasi xodimlari hamkorligida qidiruv ishlarini olib boryapmiz. Like 10 min ta yetkazib qo'ydi. 23 ming ta odam ko'ryapsizlar. Boshqalar ham ko'p ko'rsin. Boshqa birodarlarimiz, jigarlarimiz ham yuvinaylik musofirliklarga. Do'stlar, hozir dron nimandir aniqladi. Endi odamni boshiga ham o'xshab, tasiga ham o'xshab, yalang'och odam tanasiga. Balki biz bularni qo'yib topgan bir holat bo'lsin. O'z akalarimiz yetib kelsa, yana ham aniqlik kiritamiz bu narsaga nimaligiga. Suv baribir loyiqqa xiralik qilyapti. Dron bizga ma'lumot beryapti, lekin uni aniq bilish uchun rasmiy oldizmi? G'ovosda ko'rinmayaptimi? Elbeti yurdingmi? Ha bo'ldi, az rasmiy ol, ularga tashlab ko'ramiz, ular ko'zdan kechirib ketaveradi. Vaqti boy bermaylik, kun ham kechikib boryapti. Qorong'i tushmo ko'rolmay qolamiz. Ha, 36 mingta odam, 20 mingta qilib qo'yinglar. Mana ko'ryapsizlar, dronning foydasini. Ko'pchilik norozi bo'lgan edi bu narsadan. Mana foydasi tegyapti. Xohlasa doim shu xalqimizga xizmat qiladi. Farg'ona viloyati ichki ishlar boshqarmasi, Farg'ona viloyati yo'l harakati xavfsizligi. Innovatsion g'oyalar bo'yicha, texnika texnologiyalar bo'yicha doimo respublikada besh qadamli qilmoqda. Ba'zi rasmiy o'qituvchi. Yana nimandir signalni beryapti. O'ng qo'lda nari betdagilarga aytaymi? Ular ketdi. To'xtang, aka, mana shu ketib ko'ringlar, baribir zaryad. Undan ko'ra shuni tekshirib ko'ramiz. Xullas do'stlar, yana nimagadir duch keldik biz. Hozir nimaligini aniqlaymiz. Qanaqa like aka deyapti, shunaqa oddiy like. Shu sizdan oldingilar like bosgan uchun siz ham shu efirni kirib ko'ryapsiz. Shuning uchun boshqalarga ham ilinaylik deyapman. Qo'rqmanglar, ba'zi bir ichqoralar like topsa pul topolmayman. Shunchaki boshqa jigarlarimiz, birodarlarimiz o'sha efirni ilinayotgani uchun so'rayapti. Umuman foydasi yo'q bu like. Xullas do'stlar, mana dron ko'ryapsizlar, turibdi. Hozir shu signal berib ustida uchyapti shu jismda. Ulayapmiz. Bu maxsus texnikadan foydalanyapmiz, ko'ryapsizlar, maxsus drondan foydalanyapmiz. Mana shuning uchun signal beryapti mana bizga. Bu o'tmaydi, o'zi uchib turadi shu joyda. Qanaqadir nimadir topsa bu dron. 40 mingta odam, 22 mingta like. Buni ketdi, 25 mingta yetkazib qo'yaylik. Planshetni ko'rsating deyapti. Hozir bo'ldi mana. Planshetni ko'rsataman sizlarga. Zaryad tugadi. Uni rasmga oldinglar. Bo'ldi, rasmga oldik, bazaga uzatdik. Ovoz akalarimiz tekshirib ko'radi. Mana biz dronimiz xizmat faoliyatini yakunladi, zaryadga tugadi. Bu videolarimiz endi ko'pchilikka boradi-da, aka, bu pul uchun emas. Bizga pul kerak. Bizga mana shu bola topilishi kerak. Xohlasa shu bola bo'lsa, mana kattalarga yetib borishni xohlaymiz. Xohlasa shu videolarda. Siz yetib boryapti, mana qo'ldan kelgancha yordam berishyapti ular. Yordamlar berishyapti, mana ovoz akalarimiz. Ko'ryapsizlar? Atrofga beramizmi? Yo'q, aka. Akalar, mana g'ovos akalar, mana o'ng qo'l tomonroqda bitta rasmiy olib o'tib ketdik. Bir ko'rib ketinglar. Mana aytganimdek, g'ovos akalarimiz, favqulodda vaziyatlar vazirligi xodimlari biz rasmiy olib signal bergan joylarni tashlab berdik. Ular ko'rib kuzatib boryapti yaqinroqdan.
harakatingizlar samarasini bersin deb rahmat, duo qilib turinglar. Omadingizlarni bersin deb rahmat. Sovuq, ha, juda ham sovuq. Men shamollab bo'ldim, bilib turibsizlar. Charchamanglar deb rahmat. Xullas do'stlar, hozir mana davom etyapti qidiruv harakatlari jonli efirda to'g'ridan-to'g'ri sizlarga ko'rsatib boryapmiz. Bu narsalarda shuningdek hurmatli Vodiy bozor Telegramdagi Vodiy bozor kanali a'zolari sizlar uchun ham bu maxsus tayyorlanyapti. Bugungi harakatlarda ko'rdinglar, mana dronlar uchirdik. Sizlar uchun shu suvdan, havodan kadrlarni tayyorlaymiz. Davom etamiz, birgalikda ko'rib boramiz. Su köpertimi dişiyatta ki şunge bir yo yo bu tamanda ki su ya da az bu taman çukurrağ da su bırakıldı bu taman çukurluğu ya bu taman sayı azırağa ki ben de hali ki tersi ducaylar kavlan ya tersi ducaylar kavlan ya tersi ducaylar da tersiler tuprağlar var yumuşak tuprağ katlı tuprağ var şimdi tutadı ki böyle sarı tübü her kıl buladı üstü bir kıl oklarında havuz akamızız Havas hakkalarımız on var. Bu fakat bularmaz. Bu her bitti rayonda var bunlarda. Gönüllüler grupta. Başka rayonlarda hem kudru hareketlerini abar şey yaptı. Havas hakkalarımız arka rağda. Sudu takin koydu. Biz havadan koydu yapız. Fakulatta vaziyetten vardır ki hadımları sudan koydu yaptı. Havas hakkalarımız hatta ki sudu şunluğu ben koydu şey yaptı. Men, jurnalist ve blogger Muhammed Rasul Zulun'u mahsus tayyorlandik. Biz doim kuzatishda davom etdilar. Zerikib qolmaslik uchun kanalga kirsanglar sizlar uchun videolar tayyorlab qo'yganmiz. Shu videolarni ko'ringlar, o'zingizlarda fikr mulohazalaringizda, shu video ostidagi kommentariyalarda davom ettiringlar. Boshqalarda fikriga ham o'z munosabatingizni bildirib o'tinglar. Bittadan like bosib, bittadan podpiskani bosib qo'yamiz. Blogerlarni qo'llab-quvvatlaymiz. Sababi ular ham sog' bo'lsin, ukalarimiz, akalarimiz. Doimo sog' bo'linglar. Markaz bilan bog'lashmanglar. Onu kitle edin.